assalomu alaykum azizlar yangi videomga xush kelibsizlar ko'p sonli obunachilarimizning talab va takliflariga binoan bugun biza sizlar bilan qanaqa qilib amazon nuqta com saytida sotish uchun mahsulot topish bo'yicha suhbat qilib o'tamiz agarda kanalimga yangi bo'ladogan bo'lsanglar albatta kanalimga obuna bo'lishni unutmanglar qani bo'lmasam sizlar bilan videoni boshladik hop azizlar mana amazon nuqta com saytiga kirdik endi yaxshi ketayotgan -ke mahsulotni -ke qayedan bilamiz biz buni bilish uchun har bitta mahsulotga amazon o'zi e, reyting beradi ya'ni qancha yaxshi sotilayotganligiga qarab turib amazon har bitta mahsulotga o'zi reyting berib boradi va bu reyting bsr reyting deb ataladi ya'ni inglizchasiga best sellers ranking hozir buni sizlar qayedan topsangiz bo'ladi birinchi navbatda saytga so kirganingizdan keyin любой bitta mahsulotni qidirib topasizlar masalan nima bo'lishi mumkin masalan mana bu taroz ekan ho'p shuni ko'rdingiz ko'rdingizda i pastga tushasizlar pastga tushveramiz tushveramiz mana Hozir mana mana o'tib ketdim mana bestsellers rank deb yozib qo'ygan bessellers rank shu amazon mana e, shu mahsulotga berayotgan ranking bu nomer o'ttiz olti ekan ya'ni top yuztalikni ichiga kiradigan mahsulot ekan top yuztalikni ichiga kiradigan mahsulotlar vash katta pul qilyapti degan ma'noni bildiradi и e, e, bu best rank o'zi qanaqa ishlaydi mahsulotga birinchi navbatda sotuvi ikkinchidan reytingi ko'ryotgan bo'lsanglar qirq olti mingta отзыв qoldirishgan odamlar ya'ni to'rtu yetti beshdan to'rtu yetti и asosiysi mana bu nomer qirq olti ming marta отзыв qoldirilgan ya'ni reyting qoldirilgan и keyin bu regularni har kuni yaxshi sotiladigan mahsulot shuning uchun ham bu o'ttiz olti ya'ni top yuztalikni ichida и mana bu kатegoriya bo'yicha uchinchi o'rinda ya'ni har bitta mahsulot nimaligiga qarab turib masalan oshxonada ishlatiladigan mahsulot bo'lsa o'sha kitchen kategoriyasi mana bu oshxonada ishlatiladigan kitchen kategoriyasida o'ttiz oltinchi o'rinda turibdi agarda masalan mana bu screen protector turibdi mana bu o'ng tarafda tepada ko'rayotgan bo'lsanglar u bo'lsa elektronika fons elektronics kategoriyasida shunaqa kategoriya shu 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 kategoriya bo'yicha har bitta mahsulotni reytingi bo'ladi va shu reyting orqali biza u mahsulot yaxshi ketyaptimi yo'qmi bilib olsak bo'ladi endi amazonda e, sotishga mahsulot topishni ikkita yo'li bor birinchisi manual yo'li ya'ni o'zimiz qidiradigan yo'limiz ikkinchi yo'li bo'lsa avtomatik yo'l bu avtomatik yo'l bilan e, pulli har e, xil anaqalar bor dasturlar bor softwarelar bor o'shalar orqali ishlatilsa bo'ladi hozir sizlarga ikkalasini ham ko'rsataman birinchi bo'lib mana tepaga amazon mana search ga yozamiz amazon bestseller bestseller list amazon bestseller list deb Google ga yozasiz Yozganingizdan keyin mana xuddi mana shu sayt kelib chiqadi most popular items on Amazon. mana shu kirasizlar Kirganingizdan keyin hozir mana videoni olamiz bu yoqqa chap tarafda ko'rayotgan bo'lsangiz, kategoriyalar chiqyapti mana departmentlar deyishadi har xil kategoriyalar bu kategoriyalardan tanlaysizlar sizlar nimaga qiziqasiz o'zi qaysi mahsulotlarga masalan bir xil odamlar sport mahsulotlarini sotishga qiziqadi sizlar o'zingiz nimaga qiziqasizlar o'shandan kelib chiqib turib kategoriyalarga kirasizlar masalan oshxonada sotiladigan mahsulotni sotmoqchi bo'lsanglar kitchen d dining kategoriyasiga kirasizlar kirganinglardan keyin bu yoqda yana kategoriya chiqadi masalan bake ya'ni o'sha uchun pishiruvlar uchunichadigan narsalar kofe uchun pishiruv pishirish uchun ovqat pishirish uchun va hokazo mana knife accessories va hokazo har xil narsalar bor sizlar o'zinlarga yoqqan kategoriyaga kirib ko'rib chiqib chiqibverasizlar mana mana mahsulotni ko'ryapsizlar mana mana shu mahsulotlar hozir top mahsulotlar ekan ketchen daning kategoriyasida endi sizlar hop mana shu zo'r mahsulotlarni ko'ryapsizlar duch kelganini tanlab ketaverasizlarmi yo'q birinchi navbatda e'tibor beringlar mahsulotni narxi iloji boricha yigirma dollardan uzoq bo'lsin sababi sizlar mahsulot sotayotganda reklama qilasizlar va reklama qilayotganingizda bir 3-4 dollar ketadi baribir mahsulotni sotish uchun Shuning uchun iloji boricha yetarlicha marjin bo'lish kerak ya'ni marja bo'lishi kerak foyda qolish uchun sizlarga reklamani pulini ayirib tashaganda foyda qolish uchun yetarlicha bo'lishi kerak Shuning uchun eng kamida 20 dollarlik mahsulotlarni topinglar i keyingi navbatda bo'lsa mana bu reytinglar ko'ryotgan bo'lsanglar mana bu mahsulotlarni o'ttiz yetti mingta reytingi bor vashim ko'p degani bu bular bilan sizlar raqobat qilolmaysizlar endi kirayotgan bo'lsanglar mana bunaqa mahsulotlar bilan raqobat qilsanglar bo'ladi lekin mana ko'ryotgan bo'lsanglar bu katta narsa ekan grill bunaqa grill air fryer ekan ya'ni bu og'ir katta narsa og'ir katta narsani hozir bilasizlar logistikani narxlari osmonga chiqib ketgan bunaqa narsani amerikaga xitoydan olib kelguninglarcha juda katta rasxod qilib qo'yasizlar shu shippingni o'ziga o'shaning uchun iloji boricha ixcham bo'lsin mana shunaqa kichikroq mahsulot yigirma dollardan baland bo'lsin va reytingi manashu hmm. kam bo'lsin mana bunaqa o'ttiz yetti mingta emasm bir yuz ellik to'qqizta bo'lsa нормальный anaqa qilsa bo'ladi besh de yuztagacha deyishadi de ko'pchilik shu o'sha gurulari e, e, lekin 'shu o'sha oralig'ida qarasanglar bo'ladi shu ikki yuz uch yuz to'rt yuztagacha bo'lgan bo'lsa agar отзывlari нормальный degan bular hech qaysi bilan raqobat qilib bo'lmaydi bular hech qaysi bilan chunki bular е katta brend bo'lib ketgan e, reklamaga ham ko'p pul oladi ishlatis'shanin uchun qaraysizlar ya'ni sizlar bunaqa qilib qaramaysizlarda mana bu ichiga kiraverasizlar masalan hozir mana bee qaraymiz beer bosganimizdan keyin yana qaranglar shuncha kategoriya chiqib ketdi bread and love pans yana ichiga kir ichiga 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 kiraverasizlara shunaqa qilib nish produktlarni topasizlar nish produkt degani ma'lum bir yo'nalishda işte, ma'lum bir maqsadda ishlatiladigan mahsulotlar aytiladi masalan mana buni aytaylik mana bu narsa bolka non qilish uchun ishlatiladi bunaqa narsa har doim ham ishlatiravermaydi to'g'rimi shunga o'xshash qaraysizlar mana yana qaraysizlar lovichiga kiraverasizlarda shunaqa qilib zo'r mahsulotlarni qarab topasizlar bu ham bu buyo ham bo'lmadi specialt shunaqa qilib ko'rsanglar bu yerda u juda ham ko'p mahsulot chiqib kelishi kerak mana bu ham bitta dona revyiusi bor ekan lekin top 25 da ekan o'zini kategoriyasi ko'ryapsizlarmi um, bu lekin yaxshi sotilmayapti ekan mana bu besari yaxshi ko'rsatmayapti mana bu qo'yib olgan narsam adashmasam kipa degan narsa chrome extension mana shuni qo'yib olsanglar bepul narsa besarini srazi chiqarib beradi eysin bilan besarini chiqarib beradi eysinni bu shu mahsulotni shtrixni kodi mana bu ko'rayotgan besarilar mana shu mahsulotni besari bu bir milliondan oshib ketgan juda judayam yomon degani bular почти sotilmayotgan mahsulotlar bunaqa mahsulotlarga qaramanglar hop ikki yuz ming ikki yuz uch yuz ming bo'lib yotibdish besh minggacha bo'lsa o'n ming 10 ming 5 ming 10 ming uzoq borsa 15 besh minggacha bo'lsa besar ranking yaxshi degani sotilyapti mahsulot normalni pul qilsa bo'ladi degani agar mana bunaqa bo'lib ketgan bo'lsa uzoq yaxshi emas xo'p qaraysizlar shunaqa qilib mana bunaqa qilib qaraverasizlar ichkariga kirib bir vaqt sarflab ko'rasizlar mana mana bu narsa baget pishiradigan narsa ekan 12 ikki ming mana yigirma bir dollarlar atrofida baget uchun qanaqadir qolib и o'n ikki ming be rankingi ho'p bunaqa qilganinglardan keyin kirib ko'rasizlar xullas tushundinglar degan umiddaman и mana mana bu burger narsasi ham o'n ikki ming be normalniy yigirma dollardan sotilyapti ikki yuz ellik sakkizta anaqasi bor reviusi bor bular bilan raqobat qilsa bo'ladi degani инормальный sotilyapti degani shunaqa qilib topasizlar o'ylaymanki foydali bo'ldi bu endi hop avtomatik yo'l bilan qanaqa qilib topamiz avtomatik yo'l bilan topish uchun mahsulotni e, har xil hozir priloжения lar chiqib ketgan ya'ni dasturlar chiqib ketgan ulardan biri zuof helliun ten va jangle scout degani bor shulardan xohlaganinglarni qaraysizlar qaysi biri narxi to'g'ri kelsa o'shani olasizlarda и ishlatishni boshlaysizlar hozir sizlarga qisqacha ko'rsatib beraman birinchidan mana man ishlatayotgan brauzer oti google chrome o'shani ishlatinglar sizlar ham keyin mana mana bunaqa jungle scout degan narsa bor o'sha man bir paytlar olgan edim Chrome cromextension o'shani bilan sizlar birinchi navbatda ikkita narsa qilsanglar birinchi navbatda topgan mahsulotinglarga bosasizlar masalan bizaga mana shu yoqib qoldi mana shuni yoqqandan keyin uh, jangle scalta bosamiz bundoq bossangiz hozir ma'lumotlarni chiqarib beradi shu haqida bosamiz u mana bosdik xuddi shu mahsulot mana uh, bir oyda 558 ta sotilayotgan ekan i kuniga 18 tadan sotilayotgan ekan 18 tadan sotilayotdi. Xo'p, 13.99 bilan 21.99 biru ekan Xo'p, 14 bilan 22 dollar o'rtacha olganda 18 dollardan sotilayotgan bo'lsa kuniga 18 tadan sotilayotgan bo'lsa ko'paytirib bir kunda qancha e, sotilayotganini hisoblab topib olsanglar bo'ladi ho'p bundan tashqari yana mana mahsulotga ham kirib ko'ramiz mana kirib ko'ramiz bundan ham xuddi shu jangle scoutni bitta bosasizlar u mana bu ham xuddi shunaqa ekan bir oyda 642 yuz sotilayotgan ekan kuniga 19 to'qqiztadan sotilayotgan ekan I bu bo'lsa 20 dollardan sotilayotgan ekan mana shunaqa qilib bilib olsanglar bo'ladi bu bitta qismi yana bitta narsasi web app degan narsasi bor jungle scout o'sha profiylilarga login qilganinglardan keyin mana bunaqa narsa chiqib keladi product database bu product database nima product database bu sizni siz xohlagan kreteriyalar bilan e, mahsulotni topib berish masalan aytaylik xuddi shu kitchen diningni biza ichiga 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 qilib topdik to'g'rimi ozgina vaqt ketdi lekin bunda bo'lsa bitta kitcheni diningni e tanlaysiz nechi pul bo'losi minimum price yigirma dollar bo'lsa yoki o'n to'qqiz to'qson to'qqiz bo'lsin ko'pchilik shunaqa anaqa qilib qo'yadi yigirma dollar deb yozguncha ko'p mahsulotlar qolib ketishi mumkin o'shanda i keyin minimum rang maksimum rank bularni belgilasanglar bo'ladi minimum revenue revenue degani umumiy sotilayotgan hajm savdoni hajmi uh, bu bo'lsa masalan yozasizlar eng kamida 10 oh, ming dollarlik oyiga oh, sotilayotgan bo'lsin deysiz revenue uh, keyin mana bu review review bu отзыв maksimum review qancha bo'lsin desangiz masalan husta deb qo'ysangiz bo'ladi keyin og'irlik Ağırli. og'irligi qancha bo'lsa maksimum weight, ya'ni og'ir narsani sotish judayam yomon o'shaning uchun masalan pound hisoblanadi bu yoqda bir pound de qo'ysangiz bo'ladi bir poundiz qancha yarim kilo atrofidada to'rt yuz ellik to'rt gramm to'rt yuz ellik bo'ladi bir pound bo'ldi mana shunaqa qilib o'zinglarni kategoriyalarni belgilab chiqasizlar bu kiywordilar bo'lsa bu buyoqda yozasizlar shu bilan bitta searchni bossanglar mahsulotlar chiqib keladi hozir manda mana bu veb app yo'q o'shaning uchun hozir searchni bossam ko'rsatmaydi lekin kerak paytida shundan ol olardim sizlar ham xuddi shunaqa tə bir oyga to'lab agar ikkita uchta o'rtoq boshlayotgan bo'lsanglar birga pul tashlashib olib harakat qilsanglar bo'ladi shu bu eng главный sizlarga vaqtinglarni tejashga yordam beradigan anaqa lekin agar ortiqcha pulinglar bo'lmaydigan bo'lsa hozir ko'rsatgan o'sha ruchnoy uslubda foydalanib mahsulotinglarni topsanglar bo'ladi keyin shu alibabaga kirib mahsulotni topasizlar tə, supplayerini shu bilan savdoni boshlayverasizlar agarda o'sha alibabadan qanaqa qilib suplayer topish to'g'risida ham video qilishimni xohlasanglar komment yozinglar va layk like bosinglar agarda video besh yuzta layk like yig'adigan bo'lsa supplayer topish to'g'risida ham video qilaman o'ylaymanki bugun o'rgangan ma'lumotinglar sizlarga foydali bo'ladi agar foydali bo'lgan bo'lsa videoga albatta layk like bosishni unutmanglar va hali obuna bo'lmagan bo'lsanglar kanalga obuna bo'linglar keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling